Hurriyatimiz ramzi bo'lgan mustaqillik maydoni, xalqimizning orzu umidlari, yorug istiqboli, izgu intilishlarini ifoda etgan muqaddas maskan, eng qutlug qadriyatlarimizning yorqin timsoli. Milliy davlatchiligimiz va mamlakatimiz taraqqiyotiga daxldor ulug' maqsad va vazifalarimiz, xalqimizning olijanob istaklariga beshik bo'lgan ushbu manzil bugun nafaqat yurtdoshlarimiz, balki eng qadrli mehmonlar uchun ham birdek aziz. U yuksak vatanparvarlik tuyg'ularini qalbimizga joy etib, osuda turmushimizni doimo qadrlab yashashga amalga oshirilayotgan tub islohotlar, taraqqiyotning bugungi jarayonlariga daxldor ekanligimiz, qolaversa har birimizni yurtimizning dunyo hamjamiyatidagi o'rnini mustahkamlashga da'vat etadi. Vatanimiz mustaqilligining 28 yillik shodiyonasi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev mustaqillik maydoniga tashrif buyurib, hurriyatimiz, porloq istiqbolimiz va izgu niyatlarimiz ramzi bo'lgan mustaqillik va izgulik monumentiga gulchambar qo'ydi. Unga hurmat bajo keltirdi. Bu maydonga qadam ranjida qilgan har bir inson bag'ri kenglik, millatlar aro totuvlik, tinchlik, barqarorlik, bunyodkorlik kabi ulug'vor maqsadlarimiz hamisha ustuvor ekanligini teran his qiladi. Qutlug sanam munosabati bilan bu yerda shuningdek O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasi, Oliy Majlis Senati va Qonunchilik palatasi, Vazirlar Mahkamasi, huquqni muhofaza qiluvchi organlar, keng jamoatchilik hamda Toshkent shahar hokimligi vakillari jam bo'lib, Baxtiyor ona haykali poyiga gulchambarlar qo'ydilar. Unga hurmat bajo keltirdilar.